Assalomu alaykum qadrli xabardor UZ kanalini kuzatib boruvchilar. Bugun sizlar bilan mana shunday haybatli bo'lgan samolyotlarni boshqaruvchi va ushbu samolyot bortida xizmat qiluvchi bort kuzatuvchilarining hayoti bilan tanishamiz. Qani ketdik. Mahalliy yoki bo'lmasa xalqaro ular uchun viloyat yoki bo'lmasa shaharning umuman farqi yo'q. Ular uchun vaqtning ham umuman ahamiyati yo'q. Ya'ni bu kasb egalari bort kuzatuvchilar, ya'ni styuardessalar. Keling, 4 yil davomida bort kuzatuvchi lavozimida ishlab kelayotgan Farangiz Ismanova bilan suhbatlashaylik. Ushbu kasbga qanday kirib keldilar? Ushbu kasbning og'ir yengillik darajalari qanday? Ushbu kasbni qanchalik muhabbat qo'yganlar? Mana shu haqida suhbatlashamiz. Assalomu alaykum Farangiz opa, yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Birinchi navbatda ilk savolimiz sizga, ushbu kasbni tanlaganingizga qancha bo'ldi va sizga bu qanday turtki bo'ldi? Assalomu alaykum. Avvalambor, bu kasbni tanlaganimga, bu kasbda ish faoliyat olib borayotganimga 4 yil bo'ldi. Va bu kasbim qanday turtki bo'ldi deganda, men o'zingiz bilasiz, bizning ishimizga, bizning sohamizga kirish ko'p talablari bor. O'zingiz bilasiz, til jihatdan, bilim jihatdan va bo'y, ko'rinish, vazn jihatdan o'zlarini talablari bor, qo'yilgan talablari bor. Va albatta, hech qachon o'ylamagandim, bu yerga kirib ketaman deb. Instagram orqali radio tarmoqlarida nabor ketayotganini eshitdim va o'zimni sinab ko'rish uchun dokumentlarimni topshirdim. Va undan so'ng imtihon jarayonida hammaga dunyo bo'yicha savollar berildi, a menga esa faqat Samarqand haqida savol berildi. Ya'niki men juda ham oson birinchi pog'onadan o'tdim. Eslay olasizmi o'sha savolingizni? Albatta. Kirishim bilan o'zimni tanishtirganman va Samarqand haqida aytib bering deshgan. A boshqa sheriklarimga dunyo bo'yicha savollar bergan, dunyoning xaritasi bo'yicha xohlagan qit'alarda savol berishga a menga faqat Samarqand turdi. Bu ham bo'lsa qanaqadir bir omad. Ha. Va ikkinchi bosqichda esa mening IELTS sertifikatim bo'lgani uchun ikkinchi bosqich savollar berishmagan, ya'ni shunda o'tib ketganman. Tayyor bo'lib kuzatuvchi. Va undan so'ng bizda med asmotr deyiladi, ya'ni tibbiy ko'rik. Tibbiy ko'rikdan o'tamiz. Tibbiy ko'rikdan o'tganimizdan so'ng biz o'qitilamiz. 3 oy, 4 oy davomida biz o'qishda bo'lamiz. Undan so'ng har bitta samolyotda stajirovka, ya'ni Amaliyot bajarib uchamiz. Oliygohda o'qish shart emas, kollej yoki maktab diplomi ham yetarli yerga kirish uchun. Keyinchalik esa o'zingizni образованиеңizni, ya'ni ko'tarsangiz bo'ladi. Men faqat Toshkent turizm kasb-hunar kollejini bitirib kelganman va chunki bu yerda o'zlarini o'qitishadi deb aytib o'tdim, o'zlari o'qitishadi. Keyinchalik esa o'z xohishingizga qarab, o'zingiz xohlagan bilim yurtiga topshirishingiz mumkin. O'zi to'g'risini aytsam, samolyotdan juda ham qo'rqardim kichkinaligimda. Kichkinaligimda hamma bolani o'zim qo'rquv bo'ladi. Hamma qanaqadir ajinadan yoki nimagadir qo'rqsa va samolyotdan qo'rqardim kichkinaligimda. Hech kim o'ylamagan, bu yerga kirib, samolyotda har doim tunuku uyimizda desak ham bo'ladi. Uyimizda ko'rishga. Birinchi reysim juda ham qo'rqganman. Birinchi reysim Nukusga bo'lgan. Aprelda bo'lgan, 27-aprelda havo ham ozgina bulutli bo'lgan edi. Bulut bo'lgani sabab bulut bo'lib bizda aeroportda yopilgan, ya'ni Nukusdagi aeroport yopilgan edi. Samolyot havoga ko'tarilgandan so'ng, o'zingiz bilasiz, bulutlar qalin bo'lgandan keyin turbulent holatlar bo'ladi. Ilk parvozim turbulentlik bilan bo'lgan. Turbulentlik bu ya'ni samolyotning silkinishi. Albatta juda qo'rqganman, lekin keyingi parvozimda bemalol chiqqanman, chunki turbulent bu tabiiy holat ekan va bundan qo'rqish kerak emas. Samolyot ko'tarilayotgan jarayonda pilotlarimiz, ya'ni uchuvchilarimiz dispetcherlar bilan muloqotda bo'ladi va shu muloqotni kesmasligi uchun albatta telefonlari
palyot rejimiga o'tgan bo'lish kerak. Chunki o'zingiz bilasiz, uzilsa, ya'ni dispetcherlar bilan aloqa uzilsa, ularni aloqasini cheklash mumkin emas. Shuning uchun biz iltimos qilamiz yo'lovchilardan telefonlarini o'chirib qo'ying. Parvoz vaqtida biz hamma yo'lovchilardan ovqatlarini berib, ularni taomlantirib, ularni polnostya obsluzhivat qabulgarimizdan so'ng ovqatlanamiz. Va bizning ovqatlarimiz yo'lovchilarning ovqatlaridan farq qilmagan holda baliq, go'sht, tovuq. Menyuda baliq, go'sht, tovuq bo'ladi. Osoyish o'zi yo'q. Bizning ishimizning ham qiyin taraflari bor. Bu birinchi o'rinda normirovanniy grafik deyiladi, ya'ni ish kuningiz aniq jadval asosida emas. Ya'ni har kuni ertalab soat 9:00 dan kechqurun 6:00 gacha emas. Har xil vaqtda bo'lishi mumkin. Ba'zida kechqurun uxlamasdan kechqurun ishga borasiz, hamma uxlagan paytda. Ba'zida hamma ishga boradigan paytda sizga kelib uxlaysiz. Xuddi shunaqa. Va albatta men uchun bu juda ham yaxshi, chunki men har kuni ertalab 9:00-6:00 gacha kompyuter to'g'risida ishlamayman. Bu ishim juda ham yoqadi. Parvoz davomida esa bizga qo'pollik qilishsa, harakat qilamiz yaxshilab tushuntirishga, masalani yechishga yoki qanaqadir norozgarchiliklar bo'lsa, uni yechishga harakat qilamiz. Agar shunda ham tushunmasalar, masalan, bo'ladi cho'gan, betarbiya yo'lovchilar bo'ladi. Shunaqa yo'lovchilarni Toshkentga qo'nishimiz bilan kerak joylarga murojaat qilib, kerak joylarga topshiriladi. Aslini olganda samolyot sahnida uchish yoki vaqtida yoki ki uchishdan oldin spirtli mahsulotlar iste'mol qilish mumkinmi? Mumkin, ozgina me'yorda, chunki ko'pchilik qo'rqadi. Uchishdan oldin shuning uchun ozgina ichishadi. Lekin bu degani samolyotga mast holda kelib yoki boshqa yo'lovchilarni xalaqit berib ularga parvozga xalaqit berish degani emas. Parvozimiz mobaynida ham biz vino taklif etamiz ekonom klassga, biznes klassda esa hamma spirtli ichimliklarimiz bor, spirtli ichimliklar bor va u ham me'yorda. Faoliyatimiz davomida homila jarayoni hali bo'lmagan, lekin o'lim holati ko'p kuzatilgan bizda, chunki ba'zi bir yo'lovchilarimiz qon bosimi juda ham baland bo'lib yoki qanday bir yurak xastaliklari bilan parvozga kelishadi va ular parvozni ko'tara olmay parvoz davomida halok bo'lishadi. Aynan sizda bo'lgan shunaqa. Aynan menda bo'lmagan. Lekin sheriklarimda, ya'ni kollegalarimda bo'lgan, qatnovlarimizda bo'lgan. Bunday passajirlarga akt tuziladi bizda. Va agar parvoz davomida bo'lsa, Toshkentga kelgandan keyin kerak joyga murojaat qilishadi. Uchmasdan, samolyot uchmay ko'tarilmasdan oldin bo'lsa, uni akt tuzib, yana kerak joyga taqdim etiladi. Bort kuzatuvchilar samolyotdagi xavfsizligingiz uchun javob beradigan shaxslar hisoblanadi. Va shu hozir yo'lovchilarni ongida ko'targan holda shuni aytib o'tmoqchi edimki, bizga ofitsiyaldek qarab emas, bizga samolyotda faqat A nuqtadan B nuqtaga eltib qo'yadigan hamroh sifatida qarashlarini so'ragan bo'lardim. Chunki xudo ko'rsatmasin nimadir ham bo'lsa, ofitsiyaltlar emas, bort kuzatuvchilar unga birinchi bo'lib yordam berishadi. Bizda tibbiy sertifikat bor, Tashkentda o'qiganmiz hammamiz va samolyotning passajirlarni barchasini avariya holatlariga duch kelganda barchasini evakuatsiya qilish uchun o'rgatilganmiz. Ya'ni shuningdek uchuvchilarimiz ham samolyot avariya holatiga duch kelsa, yaqinroq aerodromga yoki qayergadir tezroq qo'nishga va ushlarni biz past yo'lovchilarimizga biz o'rgatamiz. Ya'ni qachon maska taqish kerak, kislorod maskalarini, qachon nimchalarni taqish kerak suvga qolsa va ularni ofitsiyanta bizga murojaat qilsa, menimcha xato deb o'ylayman va iltimos qilib qolardim. Albatta, unaqalar hozir kam. Bizga lekin baribir madaniyat, lekin madaniyati o'zida ancha qolgan. Ancha o'sgan, ancha o'sgan, xudoga shukr. Oldin ham unaqacha ko'p uchramasdi, lekin baribir bo'ladi va ularga ongliroq ravishda bizga qarashlarini so'rab qolardik. Parvozimiz davomida ko'pchilik mashhurlar bilan uchganmiz. Ularda olimpiada chempionlari va xizmat ko'rsatgan artistlar, nafaqat O'zbekiston, balki chet elda xizmat ko'rsatgan artistlar bilan ham uchganmiz. Ulardan Filipp Kirkorov, Yulduz Usmonova, Ozodbek Nazarbek va bizning chempionlarimiz barchasi bilan uchganmiz. Samolyot bizga o'qish mobaynida shunaqa tushuntirishganki, samolyot bizning uyimiz va biz bu yerda xuddi uy bekasidek. Ya'ni bizga o'qish jarayonida shunaqa tushuncha berishgan.
va samolyotni xuddi uyimdek o'zimga qabul qilib hamma taraflari yoqatsa bo'ladi. Samolyot bortini kerakli odamlar tozalashadi. Ya'ni parvoz tugagandan so'ng, lekin parvoz davomida o'zimiz qaraymiz. Barcha jarayonlar chunki samolyotni kir, ya'ni yo'laklarimiz kir bo'lishi kerak emas. Hattoki kerak bo'lsa tualetlarga ham o'zimiz qaraymiz. Ko'p davlatlarga borganman, Yevropa mamlakatlariga, davlatlarga, Osiyoga borganman, Misrga ham borganmiz. Hozirda endi Amerikaga viza chiqishini kutyapmiz. Hamma joyga yana bir bor borib kelish niyatim bor. Chunki o'z bilasiz, sayohat qilgan odam baribir kurgazori kengroq bo'ladi. Shuning uchun dunyoqarashi kengroq bo'ladi. Sayohat qilgan odam va menga bu yoqadi va Yevropa davlatlariga ko'proq borgan bo'lardim. Vaqt bu men uchun oilamning tinchligi, yurtimiz tinchligi avvalambo birinchi o'rinda. Hozir o'zingiz ko'rib turibsiz. Qo'shni mamlakatlarda qanday noqush hodisalar bo'lib turgani. Eng birinchi o'rinda tinchligimiz, ya'ni tinch, xotirjam, kechqurun ham, kunduz ham bemalol yurishimiz. Sakinat borligi, ya'ni qalbimizda sakinat borligi bu men uchun baxt va albatta yaqinlarimizning sog'ligi, salomatligi. Taklif qilganingiz uchun rahmat. Suhbatimiz juda ham maroqli bo'ldi. Ishlaringizga omad, rivoj tilab qolaman. Hurmatli bizni kuzatib turgan obunachilar, ayni vaqtda biz Boeing 787 Dreamliner, ya'ni orzular kemasining uchuv bortida o'tiribmiz. Bu uchun O'zbekiston Airways aksiyadorlik jamiyatiga alohida rahmat aytamiz. Mana shunday suhbatni tashkillashtirgani uchun bizni kuzatishda davom eting. Albatta biz siz uchun qiziq bo'lgan mavzularni, qiziq bo'lgan kasb egalarini albatta hayoti bilan tanishtirishda davom etamiz. Assalomu alaykum Sanjar aka. Bizni, ya'ni Xabardor o'z jamoasini mana shu samolyot bortiga taklif qilganingizdan bag'oyatda xursandmiz. Biz kutmagandik aynan. Suhbatimiz mana shu yerda bo'lishini. Birinchi navbatda siz bilan keling ish faoliyatingiz haqida, qachondan ish faoliyatingiz boshlagansiz, mana shu uchuvchilik kasbiga kirib kelishingiz jarayonlaringizni bir eslab o'taylik. Assalomu alaykum hammaga. Mani ismim Davronov Sanjarbek. Men 2014-yildan beri Uzbekistan Airways kompaniyasida faoliyat boraman. Birinchi bo'lib parvozlarimni an 2'de boshlaganman. Keyin Il-Brizontor samolyotida uchganman. Undan keyin esa Boeing 757, Boeing 767 samolyotlarda uchib va hozirgi vaqtda Boeing 787 Dreamliner samolyotida ikkinchi uchuvchi vazifasida amaliyotimni olib bormoqdaman. Sanjar aka, ko'p insonlar bilan suhbatlashganimizda yoki bo'lmasa ko'pchilikning fikri O'zbekiston havo yo'llarida uchish biz uchun yoqadi, tinch, xavfsiz deya ta'kidlashgan. Nima uchun boshqa davlat havo kemalarida uchish qandaydir muammolar bormi yoki ularning bilim darajasi O'zbekiston havo yo'llarida uchuvchi uchuvchilarning bilimchalik emasmi? Nima deb o'ylaysiz? Chunki O'zbekiston Airways aviakompaniyasi xavfsizlik, barqarorlik va qulaylik degan shiorga qat'iy amal qiladi va buning uchun biz xavfsizlik uchun juda qat'iy tayyorgarlik ko'ramiz va barqarorlik uchun parvozlar vaqtlarini aniq rejalashtiramiz va qulaylik uchun qo'limizdan kelgan barcha amallarni bajaramiz. Uchuvchi bo'lib ishlash uchun qayerda tahsil olish kerak? Uchuvchi bo'lish uchun shaxsan men Sankt-Peterburg shahrini davlat grajdan fuqaro aviatsiyasi universitetida ta'lim olganman. Hozirda ayni vaqtda Toshkent davlat transport universitetida aviatsiya yo'nalishi ochilgan. Sanjar aka, boshqa davlatlarga uchganingizda sizning ham pasportingizga pechat uriladimi? Boshqa davlatlarga uchganimizda bizda maxsus hujjat bo'ladi va o'sha hujjat orqali biz u davlatga kirish huquqini qo'lga kiritamiz va odatda pasportimizga pechat urilmaydi. Mana shu kasbga kirib kelganingizda
ilk parvozingizni, zavqini, o'zgacha hissiyotlarini birgalikda eslaylik. Mening ilk parvozim Urganch shahrida bo'lib o'tgan va bu o'qish jarayonidagi amaliyot parvozlari edi. Birinchi samolyotim An-2 bo'lgan va men birinchi parvozim juda bir ta'sirli bo'lib o'tgan, chunki Urganch shahrida Amudaryo suvlari ustidan juda past balandlikda va bir juda hayajonli parvoz bo'lgan. Uchuvchilar uchish vaqtida qanday taomlarni iste'mol qilishadi va qanday taomlar ular uchun mumkin emas? Avvalan bor uchuvchilar uchun catering tomonidan maxsus ovqatlar tayyorlanadi va yeyishi mumkin bo'lmagan ovqat yo'q, lekin parvozni komandir va ikkinchi uchuvchi amalga oshiradi. Shuning uchun ikkita uchuvchi bir xil taom yemasligini bir sababidan bittasi ovqatdan qandaydir zaharlanib yokida bir noxush holga keladigan bo'lsa, ikkala uchuvchiga bir xilda ta'sir qilmasligi uchun biz har xil taom iste'mol qilamiz. Parvoz vaqtida sog'lig'ingizda qandaydir bir o'zgarish kuzatiladigan bo'lsa, bu vaziyatda qanday yo'l tutiladi? Uchish jarayonida biron bir uchuvchini sog'lig'i yomonlashadigan bo'lsa, albatta, birinchi navbatda brigadirni kabinaga taklif qilamiz va birinchi tez yordam ko'rsatishini so'raymiz va vaziyatdan kelib chiqqan holda parvozni yokida davom ettiramiz yokida yaqin aeroportga qo'nishga qaror qabul qilamiz. Sanjar aka, keling, samolyotning sizga aynan qaysi taraflari yoqadi? Avvalambor samolyotda uchish men orzuim bo'lgan va albatta men o'zimni orzuimga yetdim va ayniqsa bu Dreamliner samolyotining menga juda yuqori balandlikda va juda uzoq masofalarga katta tezlikda uchishi yoqadi. Uchish jarayonida qandaydir bir ko'ngilsiz holatlar, noxush vaziyatlar sizda bo'lganmi? Ha, bo'lgan. Bu parvoz amaliyot uchish mashqlarini bajarayotgan paytimda Ilbrizon 4 samolyotida bo'lib o'tgan. Toshkent aeroportidan uchganimizdan keyin balandlikda biz juda qattiq turbulentnost va chaqmoq zonasiga tushib qolganmiz. Va biz u vaziyatdan juda yaxshi chiqib ketib, parvozni davom ettirganmiz. Lekin men o'sha paytda endi birinchi marta bunday holga tushganligim va amaliyot uchish mashqlarim bo'lganligi uchun sal hayajonga tushganman. Bir oyda qancha reys bajarasiz? Avvalambor qancha ko'p parvoz qilsak biz uchun shuncha yaxshi, lekin albatta odam parvoz davomida ko'p parvoz qiladigan bo'lsa albatta charchaydi, lekin biz oila davramizga qaytganimizda va charchoqlarimiz esdan chiqib yana parvozga tayyor bo'lib turaveramiz. Qaysi davlatlarga uchgansiz va qaysi davlatlarga uchish niyat, ya'ni orzuingiz bor? Hozirda Yevropa va Xitoy va Arab Amirliklari davlatlariga borganman. Orzu uyimda hozirgi vaqtda Amerikaning New York aeroporti. Xudo xolisa tez kunlarda u yoqqa ham yetib borish nasib qiladi. Sanjar aka, keling, bitta so'z bilan aytaylik, uchuvchilik kasbi sizning faxringizmi yoki bo'lmasa uchuvchilik kasbidan faxrlanasizmi? Avvalambor uchuvchilik kasbi to'g'risida gapiradigan bo'lsam, bu nafaqat shturvalni ushlab havas uchun bir samolyotni boshqarish yokida juda ham katta mas'uliyatga javob berish kerak bo'ladi. Bu 270 ta passajirni xavfsizligini ta'minlash,
noqulay vaziyatlardan chiqib ketish, psixologik va fiziologik tayyor turish har xil vaziyatlarga bu bizning zimmamizdagi mas'uliyat. Bu bizning zimmamizdagi mas'uliyat.